Moliyaviy jihatdan muvaffaqiyatli bo'lish uchun qizil diplomga ega bo'lish shart emas. Muhimi xatti-harakatlarning to'g'ri yo'nalishini tanlashdir. Kimdir 3 ta oliy ma'lumot diplomiga ega bo'lib turib, kambag'al bo'lishi yoki aksincha, kimdir ma'lumotga ega bo'lmay turib, millionlar egasi bo'lishi mumkin. Pul bilan muloqot qilishda xatti-harakatlar muhim ahamiyat kasb etadi. Xulq-atvor hayotning barcha jabhalariga ta'sir ko'rsatadi. Ushbu videoni Morgan Housel'ning Pul psixologiyasi kitobi mazmuni bilan qisqacha tanishib, eng asosiy qismlarini muhokama qilamiz. Hech kim aqldan ozmagan. Bizning moliyaviy tasavvurlarimiz haqiqiy hayotdagi holatlar bilan farq qiladi. Odatda biz avvalgi tajribalarga asoslangan holda fikrlaymiz va har bir inson uchun ushbu tajriba turlicha bo'ladi. Bu holat siz yashayotgan jamiyatdagi vaziyatlarga ham bog'liq. Siz moliyaviy ma'lumotlarni internet va turli manbalardan bilib olishingiz mumkin. Lekin siz ushbu masaladagi turli qarorlarni o'z tajribangizga asoslangan holda qabul qilasiz. Shunday ekan, bu holatda hech kim aqldan ozgan hisoblanmaydi. Omad va tavakkal. Har qanday muvaffaqiyatli tadbirkordan so'ralganida, u muvaffaqiyatga erishishda mehnat va qurbonlik talab etishini ta'kidlaydi. Biroq buning biz ta'sir eta olmaydigan boshqa tomonlari ham bor. Bu omad va tavakkal qilishdir. Ushbu ikki tushuncha bizning ta'sir doiramizdan tashqarisida hisoblanadi va biz ularga bevosita ta'sir eta olmaymiz. Albatta, bu barchasiga qo'l siltash degani emas, lekin mehnat va qurbonlik ulkan muvaffaqiyatning tarkibiy qismlaridan sanaladi. Menga doim kam. Badavlat insonlar qanday ahmoqgarchiliklarga qodir? Barcha insonlar badavlat bo'lishni istaydi. Bu kitobda yozuvchi faqirlar o'sib, keyinroq Garvardda magistrlik darajasiga ega bo'lib, keyinchalik 100 million dollarli jamg'armaga ega bo'lgan kompaniya bosh direktori bo'ladi. Bu ularga kamlik qilib, yana 5 milliarddek kompaniyaga mablag' kirita boshlaydi. U kompaniyaning aksiyalarini yashirincha sotib olishni reja qiladi. Natijada esa u hibsga olinib, obro'siga putur yetadi. Bu kitobdan xulosa shuki, eng mushkuli pul masalasida me'yorni bilishdir. Avvaliga o'z oldingizga bir maqsad qo'ying, so'ng keyingisini amalga oshiring. Asl baxt yetisha olishingiz mumkin bo'lgan emas, o'zingiz ega bo'lganingizga shukr qilishdir. Boshqalarning muvaffaqiyatlariga diqqat qilmay, o'zingiznikiga qarating. Badavlat bo'lish va boylikni saqlab qolish. Barcha qanday boy bo'lish mumkinligini tushuntiradi-yu, ammo hech kim to'plagan boylikni qanday asrab qolish mumkinligini o'rgatmaydi. Axir bu chindan e'tibor qaratish kerak bo'lgan muhim masaladir. Muallifning ta'kidlashicha, bunda ikki xususiyat mavjud: tejamkorlik va ahmoqlikdir. Tejamkorlik mavjud zaxiradan ehtiyotkorlik bilan foydalanish demakdir. Boyish uchun esa tavakkal qilish va kelajakka optimistlik bilan nazar solish zarur. Yig'ilgan boylikni saqlab qolish uchun esa kamtar bo'lish va har daqiqada undan ayrilib qolish mumkinligini unutmaslik lozim. Xatolardan ham boylikni yig'ish mumkin. Bunga misol qilib, mashhur investor Xaynstanning hikoyasini aytish mumkin. U nozik det egasi bo'lib, san'at sohasiga ulkan mablag' sarflab, asarlarni to'plagan. Ushbu asarlarning faqat kichik qismigina haqiqiy qimmatbaho bo'lgan. Lekin aynan ularni deb ushbu investor yirik boylik egasiga aylangan. Pareto prinsipiga ko'ra 20-80 qoidasi mavjud. Tajribali investorlar yaxshi anglashadiki, 100% kiritilgan investitsiyalarning atigi 20%ginasi foyda olib keladi. Bu fond birjasining prinsiplaridir. Erkinlik. Ushbu bobda muallif investitsiya bankiri bo'lish haqidagi orzusi haqida aytib o'tgan. U doim ushbu kasbni qiziqarli va foydali deb bilgan. U nima uchun ushbu soha katta daromad ishlashini anglab yetdi. Chunki ushbu soha xodimlari ishdan bosh ko'tarmay mehnat qilar ekanlar. U ham avvaliga bu sohada yaxshi mehnat qila boshlaydi. Biroq vaqt o'tib, u bunday qullikka chiday olmasligini tushunib yetadi. Ishxonada bir daqiqa ham tanaffus bo'lmay, borgan sari u o'zini ishda baxtsiz his eta boshlaydi. Atiga bir oygina ishlab, ishdan chiqib ketadi. Axir har qanday sevimli ish ham majburlaganda insonlarga yoqmaydi.
Eng katta xato oylikdan oylikkacha ishlash, daromadni keraksiz buyumlarga o'ylamasdan sarflashdir. Kutilmagan xarajatlar har qanday vaziyatda ham yuzaga kelishi mumkin. Noqulay holatlarga tushmaslik uchun o'z budjetingizni rejalashtirishingiz va turli vaziyatlar uchun zaxira sifatida mablag' yig'ib qo'yishingiz lozim. Siz o'zgarib borasiz. Har 10 yil mobaynida biz o'zgarib boramiz. Lekin bu degani kelajak uchun reja tuzish kerak degani emas. Keyin afsuslanmaslik uchun obdon o'ylab, oqilona harakat qilish muhim ahamiyatga ega. Hech narsa tekin bo'lmaydi. Har bir narsaning o'z qiymati bor, biroq barchaga birdek degani emas. Qarorlaringiz sizga qanchaga tushishini o'ylab ko'ring. Muvaffaqiyatning narxi qancha? Unga erishish uchun to'lov qilishga tayyormisiz? Shuningdek, unutmang, amalga oshirishdan ko'ra aytish osonroq. Muvaffaqiyatli investor bo'lish uchun pul bilan emas, fond birjasidagi muvozanatsizliklar tufayli yuzaga keladigan qo'rquv va xavotir bilan to'lov qilishga tayyor turing. Men va sen. Barchamizning kelajakka tuzadigan rejalarimiz turlicha. Ular dunyoni qabul qilishimizga, intilishlarimiz va tajribamizga bog'liq. Shuning uchun boshqalarning ortidan yurishdan avval ehtiyot bo'ling. Bunday hodisalar tarixda ko'p bo'lgan va insonlarga katta talofatlar yetkazgan. Pessimizmning o'ziga jalb etishi. Turli fojiali yangiliklar insonlarni o'ziga tortishini sezganmisiz? Pessimizm hozirgi kunda odatiy holga aylangan. Salbiy ta'sir esa o'ziga jalb etadi. Bu insonlarga evolyutsiya jarayonida tirik qolishga imkon bergan. Lekin barchamiz zo'r bo'lishga, dunyoni yaxshi tomonga o'zgartirishga intilamiz. Bunda ijobiy hislar yordam beradi. Ehtiyoj esa yangiliklarga sabab bo'ladi. Ko'pincha inson omili rad etilsa-da, lekin ijobiy fikrlashlarsiz muammoga yechim topishning iloji yo'q. Pul haqida bilimlarni kimdan o'rgangansiz? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agar pul to'plashga qiynalsangiz, bizni o'tgan sondagi videolarimizni tomosha qiling. Hozir o'sha videodan lavhalarni qo'yib beramiz. Sizga yordam berish maqsadida shaxsan millionerlardan 11 ta tavsiyalarni tayyorlab qo'yganmiz. Kambag'allarcha fikrlashishdan uzoq bo'ling. Hech qachon bu juda qimmat yoki men hech qachon buni o'zimga loyiq ko'rmayman deb aytmang. Batafsil moliyaviy reja tuzing. Aniq maqsadlar qo'ying va shu asosda batafsil reja tuzing. Hamda erishishga harakat qiling.